Ikkinchi qism. Har bir o'zini hurmat qiluvchi ayol bilishi shart bo'lgan 2026-yil trendlari boshladik. Pijama. Dolce Gabbana'ni podiumdagi pijamni вечеринкasidan so'ng bu uslub biz bilan aniq hali ko'p yillar birga bo'lishini bildik. Pijama bu uslub va komfortning uyg'unligi muhim ekanligini ko'rsatadi. Past ketish. Noto'g'ri tushunmayman. Ya'ni shim va yubkalarni beldan pastga tushiramiz. Niskaya posadka hozir juda aktual. Alexander McQueen, Victoria Beckham, Chanel va boshqa kuturyelar podiumda niskiy posadkaga urg'u berilgan. Ranglar jilosi. Bu trendni ayniqsa yozda va bahorda foydalansa bo'ladi. Ya'ni bir-biriga to'g'ri keladimi, to'g'ri kelmaydimi kiyveramiz o'rtoqlar. Qancha ko'p rang bo'lsa, shuncha yaxshi. Bu trenddan yana bitta lifehack trend kelib chiqadi o'zidan-o'zi. Bu Sariq jo'ja. to'pato'g'ri eshitdinglar, sariq jo'ja bu olamiz. Podiumdagi ranglar statistikasi bo'yicha sariq rang hamma ranglardan, hattoki qora rangdan ko'ra ko'proq foizni egallagan. 19%. Bu degani kiyim rangini tanlayotganimizda ko'proq sariq rangga urg'u beramiz.